Cho'qlini kobrasi mana. Akalar, ko'ringizlar. O'sha sifati, Juni boshiga e'tibor bering, o'ta go'zal. Nima bermadim 4 800 000. Zo'r ekan. 4 800 000 so'm so'rab turibdi ekan o'shani. Sifatiga yarasha. Endi mana bu yoqdagi to'qimlarimizni tomosha qilingizlar. Bu yerda mana Surxondaryoni zo'r to'qimlari, yaxshi to'qimlar. Bular Qo'chqorga ketganmi, endi Yo'q, ketadi? Yo'q, Qo'chqorga ketgan yo'q. Ketgan yo'q, ha? Yo'q. Xo'p. Bular nechi pul baho qo'yyapsiz? 5 deyapman, 42,5 bo'lyapti. 42,5 dan so'rab turibdimi? Ha. Ularga endi mana bahorda o'sha endi Qo'chqor qo'shib yuborsa bo'ladi. Bo'ladi. Telefon nomeri ayting. 42,5. Yo'q, savdosi. 42,5 bo'lyapti. Usta, telefon nomeri ayting. Ha? Erkak degani yo'q. To'qimlar. Telefon nomeri ayting. 95lik. 95lik 277 277 73 38. 73 73 38. 73 38. Mana, akalar, ko'ringizlar, mana sifati ham yaxshi, yomon emas. Chiroyli to'qimlar.